330 millionli maşinamız hazır günde 314 milyon 800 gibi skitkede geçişti. Akeler oppalıyla ondan aldı 330 milyondan agerler var. Hazır günde 314 milyon 800 gibi. Akeler bu Jack Jays 6 boladı. Zapcasına muamma bulmaydı. En birinci nöbeti alıştı aldım bize Özbekçiliğde. Zapcası kanaka deyse zapcasına muamma yok. Sebepi biz China Motors yetkiyemiz. China Motors Jack'ti resmi dilleri sebepi uzlarda zapçasından muamma bulmayan. Ve ilahın zapçası evvelen var işlerini düşünmesin. Bayağı da böyle Özbekçiliğde zapçası bağımı deyişerdi. Akeler daha halısı zapçasına muamma yok. 330 milyonlu maşinamız 314 milyonlu çıktı. Şimdi Ulug'bekimize dolara suhbet alıp aramız. Selamun aleyküm. Yaşı mısınız? Rostan skitke oldum ya şuncaki yapırdın mı? Rostan China Motors Namangan filialde. Jack GS6 modeli. Pro 5 turbini. Ushbu mashina 330 million sotilgan yani ekan. Hozirgi kunda 314 million 800 ga skitkada sotyapmiz. Xo'p, buni xarakteristikasini tushuntirib bersam, qarang. Tashqi ko'rinishdan boshlaylik, tashqi dizaynni. Begushchi LED faralar. Faralar hammasi LED. O'zi mashinani oldi ko'rinishi ham juda ham chiroyli, kak zver turibdi. Inamarkaga o'xshaydi, juda ham derski turadi. Balonlar yumshoq, zavodskoy, diskalari quyma o'zi bilan. Ha, diskalar o'zidan bo'ladi, zavodskoylar. Zavodskoy chiqqan, undan tashqari bagajini ko'rsangiz, bagaj ham elektrondan ochilib yopiladi. Bu endi zamonaviy mashina uchun yangilik emas. Hozir ma'lumot o'rnida qo'shib ketyapman. Ha, qo'shib keyin hajmi ham katta, ya'ni bagaj sig'imi ham anchagina. Undan tashqari komplektida xo'p, o'zini zapaskasi bor, ichida damkratlari bor, komplekt to'liq. Ha. Xo'p, bu yana o'zi yopiladi avtomatik. O'zi yopiladi. Mashinaning metal yaxshi, qattiq metaldan ishlashgan. Undan tashqari klientlar ham ko'pchilik e'tibor beradi. Eshigi ochib yopilishida eshik og'ir. Demoqchimanki, shuma izolyatsiyasi o'zi bilan yaxshiroq bo'lgan. Shunkalar, ha, shunkalari yaxshi. Ha, men endi salonga kirib olamiz. Endi salon qismini bitta ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, salon qismidagi sidenalar sportivni eka kojada ishlangan nappa. Undan tashqari sidena, old sidena ikkitasi ham elektropaket, ya'ni elektronik legirovka bo'ladi. Undan tashqari haydovchini o'rindig'ini 3 kishiga sahnitib qo'ysa bo'ladi. Pamet qilib qo'ysa bo'ladi, pameti bor. Endi ko'pchilik so'raydigan narsa lyuk panorama deyishadi. Ushbu avtomobilda ham lyuk, ham panorama bor. Ko'rdingiz? Xolasalaring polni panorama xolasa, xolasang lyukni ochaverasizlar. Xo'p. Avtomat korobka, barlari xolodilnigi o'zi bilan. Xolodilnigi bor. Xo'p, svetilniklar yonadi. Polni istiyam, mana shu etlar, dizaynlar. Da, display sensorni xohlagan Android applikatsiyangizni ustunovka qilib olsangiz bo'laveradi. O'qiydi. Undan tashqari ushbu displeyda rusifikatsiya bor. Rusifikatsiya o'zi bilan. Mashinamiz rus tilida bemalol perevodni nima qilsa bo'ladi. Keyin besparovodli telefonga zaryadniklari, skorisi shaybali bo'ladi. Xullas hamma qulayligi o'ziga yarasha bor. Multirol hamma yo'q ishlaydi. Multirol, cruise control. Hamma joylar joyida. Mashinamiz 1.5 turbina bilan jihozlangan. 150 ot kuchi aka. Aka, ashini iloji bo'lsa oldim, motorni ham bir ochib bering. Hech ochib ko'rsatmagan ekansiz mashina Jack Jays 6 ni. Qaranglar, o'zi avtomatik ochilyapti unda. Bo'ldi. Ana. Qo'llang tiqib simi qatta edi deb o'qtarib yurmaysizlar. Motorni ko'rishingiz mumkin mana. И bunda GDI sistema qo'llashgan. Bu oddiy turbinadan ko'ra texnologiyasi sal mukammalroq bo'ladi. Ha, yaxshiroq demoqchisiz. Ha, mukammalroq, yaxshiroq bo'ladi. Ha, mukammalroq degani noto'g'ri ma'noda emas, faqat yaxshilik ma'noda tushuntirib o'tyapmiz. Bu hozir vaqtinchaligi shuni sug'urib turibdi, klientlarga ko'rsatish uchun mana shunaqa holatda bo'ladi. Akalar, nima deb o'ylaysizlar? Mana shu mashina nima deb o'ylaysizlar? Yaxshimi, yomonmi? Va kommentariyada yozib qoldinglar. Va buni yana eng qulaylik tarafi 360 kamerasi bor. Mana shunga ahamiyat berasizlar. Albatta, 360 kamerasi bor. Qulayliklarni yana aytib o'tishimiz shart. Bu 4 o'rindiqligi, ya'ni o'sha shofyor bilan 5 o'rindiq deyiladi va bundan tashqari Jack Jays 8 ham bor. 8 bor, 7 o'rindiqligi. Ka, Jetavorga o'xshagan. 7 o'rindiqli, orqasida yana ikkita qo'shimcha sedanasi bo'ladi. Kamalik ozgina kattaroq bo'ladi bunda. Hozir sizlarda qolmay qoldi, lekin bor. Boshqa filiallarda bor. Xudo xolos, top beramiz, aloqaga chiqsa, boshqa filiallardan surishtirib, oldi ko'rinishida ozgina farqi bor. Uni. G8. Xo'p, bu endi hozir 314 million 800 mingga endi mana kelasizlar, akalar. 15 milyoncha shuni skitga qo'yishdi, bonuslar bo'lib ketibdi. Iloji boricha bir kunda rasmiylashtirib beramiz. Xudo xolasa. Endi bundan tashqari qaysi mashina? Endi mashina G7. Ho'p, ko'pchilik so'rayapti, kak Malibu'ga taqqoslab, Jetrek taqqoslab, Jack G7 avtomobili. Malibu'dan aka uzunligi bir xil akalar. Shunga yaqin. Yo'q, Malibu'dan aka santimetrlar bo'lchasiz, Malibu'dan 4 santimetr uzun chiqadi. Uzunroq. Bu mashinani
Kulay tarafı mali bunu birisdeyiz. Tagi ozgina pastro, dokula tegib qolishi mumkin. Teyori jonga tegadi. Mana mana erkak emachasiga aytamiz, mali bu yomonlashmas. Men tanishim mengan, ya'ni ustozimiz Oybek Qosimov mengan va undan tashqari boshqa tanishlarimiz minib yuribdi. Aytishyapti, bizning sohada bu dalapalarga aqa-baqa kirganini, yo'qsa yamalardan o'tiqib yotib o'tasan. Bo'lmasa tayi Donbassdan shilinib qolaveradi, to'ydiradi. Bu unaqa emas. Bu orqasi ozgina balandligini hisobiga Malibu'dan anaqa kichkinaga o'xshaydi, kaltaga o'xshaydi, lekin santimetrlar o'lchasangiz Malibu'dan 4 santimetr uzun chiqadi. Nega uzun? Lekin uzun. Xo'p, shu qulayligi orqasi baland. Balonlar yaxshi, yumshoq balon. Buniki ham diskasi quyma. Quyma bo'ladi. Undan tashqari bagajini ko'rsangiz mazza qilasiz mashinani. Bagaj, eng asosiysi bagajga ishlagan mana. Bagaj, avtomobillarni yotib. Avionni qaranglar, vapshe ko'tda. Men uni mana chiqib qo'ysam ham bo'laveradi. Bu endi odamlarga ko'rsatish uchun shuni yotkizilgan holatda turibdi. Bemalol u yoq damagan borgandi, ko'rpachami. Keyin buni ko'proq kimga tavsiya qilaman? Savdogar akalarimizga, suvda bilan ish qiladiganlarga. Toshkentdan yo boshqadan, Vohadan, attamatdan yuk olib keladigan akalarimizga rosa mos keladi. Sababi hattoki bizni suvdaganlar endi o'zi biladi. Sidinasini olib qo'ysalarning yana ham yuk hajmi ko'payadi. Yo bo'lmasa mana shu holatda bitta katta xolodilnik borib bemalol sig'ib ketadi. Mana mana. Sizlarga oddiy qilib tushuntiraylik. Buni ham kompleksda aka, balon zapaskalari. Bularga propan qo'ysa bo'ladi. Propan tushadi bemalol. Bunga ham va keyingisiga mana G6 ga. G6 ham propan. Turbina motoriga propan tanlamaydi. Bo'laveradi bemalol. Aha, endi qaranglar, nima buni ko'rsatyapmiz. Bu o'zingizlarning o'z ketayotgan joylaringizda maza qilib, ya'ni o'sha biznesmen akalarimizga aytayapman, savdogar akalarimizga ona monitorlari o'zida ham yo'g'i bor, kruz kontrollari bor, plus pultirol ham yo'g'i bo'lsa, adaptivniklar ham yo'g'i ishlasa, akalar, yana nima kerak? Luki bor asosingizda. Asosingizda luki bor, mana bu tarafdan ko'rsatamiz. Akalar, vaqti funksiya boru. Yetarli darajada o'ziga yarasha qaradi. Zamonaviy mashinani yana eng qizig'i kujinni, shunga ham ahamiyat berasizlar. Shunchaki yelim-pelim emas. I orqa kameralar bor, sensor datchiklar bor, parktronika deymiz-ku. I aka bitta e'tiborli tarafi, hozir shu gabaritga 1 tonna 900. 1 tonna bu degani bunga qalin metal ishlatishgan. Metalni xohlagan mashina bilan kelib solishtirib ko'rishaveradi. Ya'ni yupqa emas. Yupqa emas, qalin metal. I buni ham shuma izolyatsiyalari o'zi bilan, beskochka dostlar bor. Shuma izolyatsiyasi o'zi bilan. Buni ham ichiga o'g'rancha. Akalar, haqiqatan ham kelinglar bitta Lubo mana shu Farg'onadan, masalan, Farg'onada filialiga boylar, xolasdan Namanganda filialiga kelinglar. Xolagan filiallarga borib turib, bitta minib ko'ringlar mana endi ortishasi. Restoranlarimiz bor, kelsa tez. Keyin ko'pchilik o'zi bilganlar, o'zi buni ko'p banotaba qo'yib boryapmiz. Nimaga qo'yib boryapmiz? Yaxshi odamlar olayotganligi uchun. Yaxshi narsani qo'limizdan kelgancha tavsiya qilamiz. Akalar, mana shu Malibu'dan ko'ra yaxshi chiqqan. Sababi birinchidan balandligi, o'sha tayyib bo'lmasligi, ikkinchidan hamma funksiyasi borligi, uchinchidan abiyomga, yukka, ya'ni savdogarlarga rosa moslashtirilganligi va uchinchidan asosiysi zapchas qismida muammo yo'q. Sizlar jack sohasi zapchasida muammo yo'q, akalar. Plus ancha ekonomli mashina, aka. 1.5 turbina, bilasiz, unaqa katta ichmaydi. Benzin bo'lsangiz ham, benzinda yursangiz ham 7.5 ta 6 ta 9 ta ichish mumkin. Bu propan qo'yish ham shart emas. Propan qo'yish ham shart emas, o'zi asli. Xohlasa propan qo'yilsa ham bo'laveradi. Akalar, qaranglar, jacklar ko'rsating va undan tashqari, vaqt cho'zilib ketmasin. Bu yerda elektronli elektro mashinalarimiz bor. Kelsalaring bemalol o'zlaringa yoqqanini olishlaring mumkin va jack M3, M4 lar variantlari ham bor. Xullas kelaverasizlar. Biz hozir qatta turib turgan joyimizni to'liqroq tushuntirib qo'yaman. China Motors Namangan filiali, Bobur Shoh ko'cha, Sherdor to'yxonasining yonida. Sherdor to'yxonasining yonginasida bu taraf center. Bu taraf, bu yoq dvoresga chiqishadi, center bu. Bo'ldi. Bobur Shoh ko'cha, Sherdor to'yxonasining yonida. Akalar, gazini bosdan oldim desalaring, yana to'liqroq o'zlari tushuntirib berishadi. Albatta, pastdagi raqamlarga konsultatsiya beramiz, yaxshi. Xo'p, xolos. Pastdagi raqamlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin.